Shavkat do'stim, qara, senga uy topdim. Yashnobod tumani Panelni ko'chadagi Gumbaz bozoriga yaqin bo'lgan uy keldi. Bu uyimizda 1.7 sotuv, 4 ta xona, 2 ta sanuser. Bu yerda qarang, bemalol bir 4 ta, 5 ta mashina sig'dirsa bo'ladi. Uy ichini ko'rsam, ko'rgan Shavkat senga aniq bu yoqadi. Mana bu bizning kirishimiz. Bu yerdan boshlasak, bu yerda mana bizning oshxonamiz. Oshxonamizdan to'ka kichkina kompaktni oilangiz mazza qilib o'tirsang bo'ladi, choy ichib. Bu yerda bizda zal. Zal mana stol qo'yib, ancha mehmonlar sig'dirsang bo'ladi. Bu yerda mana bizda sanuzer. Sanuzimiz ham kattagina. Bilaman, senga mana bunday kartinkalar yoqardi. Oshna, nima deysan, kartinkalarga? Bu yerda bizda ikkinchi etaj ko'rinish. Bu yerda mana alohida qizlarga bitta xona qilsa bo'ladi. Bu yerda mana sanuzer kattagina. Bu yerda mana o'g'lingga bitta xona qilsang bo'ladi, alohida. Va bu yerda mana er-xotin spalni qilsa bo'ladi. Bu yerda bizda shunaqa balkon qilingan. O'tirib, toza havoda nafas olib, tomosha qiladigan joy. Biz bu uyimizga 95 ming so'raymiz.